maza qilib qo'layotgandim, kim turkizdi meni? Jitil, nima deyapsan? Meni uyim yo'q, men yangi ko'chib keldim. Iltimos, menga uyni qurib berib, sen kreativda ekansan-ku. Ha, mayli, tushunarli. Faqat deraza eshigi sen uyga qarab tursin, oshla. Bo'ldi, mana bu yerga sandiq qo'yib qo'ysaman bo'laveradi. Bugun men do'stlar kreativ edim. Ana shuning uchun bugun Jitilga uy qurib beraman. Mana shu yerga. Iltimos. Tak, lekin men uncha yaxshi uy qura olmayman. O'zimning ham uyini ko'rgansan-ku, yaxshi emas. Mayli, har xilda uy bo'lsa bo'ldi. Aha, bo'ldi. Unda zo'ridan qura olmayman-ku. Endi kreativda meni ham o'z ishlarim bor. Jitil, men o'zim mayli senga bugunchalik qurib beraman. Men yangi qishloqqa ko'chib kelib, mana 8-chi qishloq juda ham ajoyib ekan. Mana yo'llarida qizil nuqtalar bor ekan. Qizil nuqta deyman, qizil gilamlar. Keyin bu yerda hamma narsa yetarli. Sandiq, ya'ni chest xonasi, ya'ni sandiq desa hamma narsa turadi-yu, shunaqa xona bor, yetarli ekan. Men tagini boshiga toshdan qilaman. Toshdan keyin Derazasini ko'p qil, iltimos. Xo'p, mayli, derazasini ko'p qilasan. Menga farqi yo'q. Derazasini ko'proq qilaman. Tomini-chi? Tomini o'zing xohlagandek, haligidaqa birinchisi boshidan kichkina, keyingisi katta bo'ladi-yu, ashlaqa. Bo'ldi, farqi yo'q unda. Davay qilib qo'yaveramiz do'stlar. Like bosing, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Tezroq bizning maqsadimiz 2K bo'lish. Tezroq 2K bo'lishimiz kerak. 2K emas. 2K deyman, 200K bo'lishimiz kerak. Tezroq 200K. 2Kdan o'tganman-ku. Tak. Mana bunday qilamiz. Endi bu yerga bunday. Bu yerga bunday qilsak, tak, buni bunday. Mana bunday qilamiz. Shu oldin ham Jitilga uy qurib berganman men. Ammo u ham yaxshi bo'lgan. O'tgan rivoji uchun obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Derazasi ko'p bo'lsin dedi. Eshigi sening uyingga qarab tursin dedim-a? Shunaqa dedi. Mana eshigini ana bu o'rtaga qo'ysak, meni uyimga qarab turadi. Nima qilayotganimni o'zim ham bilmayapman. Xo'p, tomon qilamiz. Bu yerlarni keyin qilamiz. Tomonni mayli buzmabman. Esimda ham yo'q. Tak, shundoq yaxshi bunday. Lekin Jitil meni bugun kreativ bo'lganim qaydan bildi? Lekin bugun meni vaqtim edi. Mana tomini mana bunday qilaman. Mana shunday. Mana shunday. Xo'p, yaxshi bunday. Hozir do'stlar, men ko'rsataman sizlarga. Mana uyimiz ham bo'ldi. Mana bunday bo'ldi. Uncha chiroyli qilmagan bo'lishi mumkin, to'g'ri. Jitil aytgandek qildim, ammo eshigim menikiga qarab turibdi. Keyin bu qishloqda eshiklar faqat mana shunaqa ekan. Endi men Jitilni topib gaplashsam ham bo'ldi. Hozir men Jitil topgandan keyin aloqaga chiqaman do'stlar. Jitil uy yoqdimi? Ha, rahmat, yoqdi. Xuddi men aytganimdek qildik. Ajoyib. Do'stlar, obuna bo'lib qo'ying. Obuna bo'linglar.